Qoringizni 10 marta aytganman bu xotinga. Men obaki dondonlar saqlolmagin mendan yashirib, mana qurt yevoribdi. Yomondikini qurt yesin deb, ya, telefon bo'lyaptimi? Alo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Sizni tabriklaymiz. 250 million so'm yutib oldingiz. 250 million yutib oldingiz? E, qilliq o'zinmi bor, o'zing o'zlaringga. Kechirasiz, siz yutib oldingiz. Plastik raqamingizni aytib yuboring. Plastik nomerimi? Unda yozib oling. Birinchisiga mana qo'shnim Baqvoynikini yozib olaverasiz. 93 604 46 47. Yuz yil yaxshi ishlaydi, antenasi yaxshi chiqadi. Plastik karta raqamingizni so'rayapmiz. Ya, sizlarga plastik karta nomeri kerakmi? Ha, unda qarangda, karta raqamimni hozir esimda yo'q. Kecha u Toltayda balla bilan karta o'ynadik. Chir chiqqanmi, tuz chiqqanmi, xayolda yo'qdan ichiligi. Ye, o'chirib qo'ydimi? Qaytarib qilaymikin, a? Ye, kimdir telefon qilyapti yana. Qani, qaraychi. Alo? Assalomu alaykum. Va alaykum Bu assalom. kiber xavfsizlik bo'limi. Sizga kiber jinoyatchilar duch keldimi? Ular menga duch kelmadi. Men ularga duch keldim. Agar mabodo sizlar ham uchratib qolsalaring aytib qo'yinglar. Tog'ani 250 millionni darrov borib berasizlar ekan deylar. Tushundinglarmi? Bo'pti. O'ynashmagin tog'a bilan, tog'a urar har bob bilan.